Ey, mashalloh. Mana shu. Bu Taysonimiz. Кличка Tayson. Tayson bu. Liniyachi? Линия аюбский линия. Линия Bu аюбский. o'sha Issiqko'lda Monster degan qo'chqor bor. Qora qo'chqor, shuni o'g'li bu. Ye, qo'yi. Kallani qarang bunday. Kostak nechi kilo bu hozir, aka, sir bo'lmasa? 180 kilo atrof. 180 kilo keladi. To'rt burchak ekan ama. Buni bunaqa yemlamadik, aka. Buni hali hamtilar bo'shda mana. Qo'y. Mana 200 kilo tepa bo'lib ketadi boqsa. Mashalloh. Boqsa, yaxshi boqsa, 200 Ha, kilo tepa kostak. bo'lib Mana ketadi. qo'chqor. Aka, O'zbekistonimizda Ilhom aka, qo'y ko'p ekan. Ha. Просто ko'rsatish kerakda xalqimizga to'g'risida mana qilinayotgan ishlarni. Hozir man ahil jamoatida hozir nima, Botir akani qo'ylarini ko'rdim, Shest akam qo'ylarini ko'rdik. Qarang, qoyil. Mana siznikida biz buni ko'rmaganmiz. Hozir mana живой Ha, ko'rib bu turib bilyapmiz. 2023 to'rtishda ham birinchi o'rinni olgan edi. 2023da to'rtishda. Ha, bitta. Yo, haligi telefonda ko'p bilinmas ekanda Ha, qo'y. bilinmaydi. Mana hozir Yonida qarang. ko'rsangiz var. Bunaqa ko'kragida qarang, bunday mana ko'kragida oling. Telefonda qo'y unaqa ko'rinavermaydi-da. Yo Urib oldim aytdim. Ha, yo слабый qo'y zo'r ko'rinib ketadi. Ha, Yo katta qo'y yaxshi ko'rinmaydi-da, shunaqa. Qarang, qo'y, mashalloh. Aka, buni qizlari ham bor hozir, a? Buni, ha, bitta ikkita qizlari bor, ha. Стойка umuman zo'r ekan bu. Tayson, ha, bu? Tayson, ha. Buni endi xudo xohlasa ertaga olib chiqamiz. Buni ay. Ertaga chiqadimi? Ha, Ha, qo'y. xudo xohlasa inshaalloh. Bu bilmayman, aka, shuni ko'rmadim. Ana shu kuni man videoda anaqa qildim. Bir ko'ringchi, man o'zim ochib ko'rmadim shuni. 6 tish mi, 8 tish o'tganmi?